mavzusi aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalarni integratsiyasi haqida bo'ladi va quyidagi rejalarni ko'rib chiqamiz. Aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalar haqida tushuncha. Aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalarning psixologik xususiyatlari hamda aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalarni integratsiya jarayonlariga moslashuvi haqida bugun tanishib chiqamiz. Tushunamiz. Bu intellektual rivojlanish darajasi tengdoshlariga nisbatan aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalar. Aslini olganda aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalar bilish faoliyatini turg'un pasayishi bilan namoyon bo'luvchi bolalar hisoblanadi. Ya'ni ularning bosh miyasida organik jarohat sababli bolada bilish jarayonlari turg'un pasayganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bunda asosiy belgilari fikrlash jarayonini sekinligi, xotira va diqqatni sustligi, o'qish va yozishni o'zlashtirish qiyinchiliklari va ijtimoiy moslashuvdagi qiyinchiliklarda aqli zaif bolalar yoki aqliy rivojlanishi orqada qolgan bolalarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bunday holat, ya'ni aqliy rivojlanishning muammosi bo'lishi holati bu turli omillar natijasida yuzaga keladi. Bu birinchidan tug'ma bo'ladi, ya'ni homiladorlik davridagi ba'zi muammolar sabab aqli zaiflik diagnozi bilan bola dunyoga keladi yoki genetik tomondan bo'lishi mumkin. Misol uchun, bu Down sindromli bolalarni olishimiz mumkin bo'ladi. Undan tashqari orttirilgan bo'lishi mumkin, ya'ni hayoti davomida ma'lum bir jarohatlar yoki tashqi tomondan bosh miyaga olingan jarohatlar sababli bolada aqli zaiflik diagnozi bilan yoki o'sha nima deydi, kelib chiqishi mumkin bo'ladi. Endi aqli zaif bolalarning integratsiyasi deganda nimani tushunamiz? Kim fikr bildira oladi? Marhamat. Integratsiya tushunchasi haqida. Integratsiya bu maxsus ehtiyojli bolalarni umumiy ta'lim jarayoniga qo'shish, ijtimoiy hayotga moslashtirish hamda jamiyatda o'z o'rnini topish uchun kerakli bo'lgan barcha sharoitlarni yaratib berish hisoblanadi. Ayni bu jarayonda aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalarning integratsiya jarayonini ta'minlash bugungi kunda aynan integratsiyani eng kerakli bo'lgan elementlardan biri hisoblanadi va u ko'plab elementlarni o'z ichiga oladi. Yaxshi. Demak, mana aqliy rivojlanishda nuqson bo'lgan bolalarni jamiyatga moslashuvi, ya'ni jamiyatda o'zini o'rnini topish jarayoni bu integratsiya hisoblanadi. Ya'ni ijtimoiylashish, maktabgacha ta'lim muassasasidan boshlab o'sha keyingi ta'lim muassasalarida ham o'zini yo'nalishiga ega bo'lish, ya'ni mana shu jamoada, masalan, dasturlarini ishlab chiqish, maxsus pedagog va psixolog yordamidan foydalanish hamda tengdoshlari bilan muloqotni rivojlantirish aynan aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalarni integratsiya jarayoniga qo'shishimiz uchun eng kerakli bo'lgan ma'lumotlar hisoblanadi. Ulardan birinchisi individual ta'lim dasturlarini ishlab chiqish. Bunda biz integratsiya jarayonida har bitta bolaning rivojlanish darajasini va imkoniyatlarini hisobga olgan holatda biz ular uchun individual ta'lim dasturini tuzamiz. Va bunda bolaning psixologik va intellektual xususiyatlarini, o'qitish usullarini qay darajada moslashtirishimizni, o'quv materiallarini soddalashtirishimizni aynan individual ta'lim dasturida ko'rib chiqamiz. Aynan pedagog olim Lev Vygotsky ham bolalarning rivojlanishida yaqin rivojlanish zonasi muhimligini ta'kidlagan va shu sababli ham topshiriqlar bolaning imkoniyatiga mos bo'lishi kerak bo'ladi va bu ta'lim dasturida belgilangan tarzda olib boriladi. Va maxsus pedagog va psixolog yordamidan foydalanish ham integratsiya jarayonida mutaxassislar ishtirokini ta'minlash bolani jamiyatga tezroq rivojlanishini ta'minlaydi. Va bu jarayonda bizga defektolog, logoped, psixolog hamda maxsus pedagog bolaning jamiyatga moslashishini osonlashtiradi va bu bolalar bilan qay tarzda ishlash ko'nikmalari aynan bu pedagoglarda hammasida bo'ladi. Tengdoshlari bilan muloqotni rivojlantirish.
Aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalar uchun ijtimoiy muloqot juda muhim. Buning uchun guruhli o'yinlar tashkil qilish, jamoaviy loyihalar, sinf tadbirlari, sport va madaniyat faoliyatlari, bunday faoliyatlar bolalarning jamiyatga moslashishini osonlashtiradi. O'qituvchilarning maxsus tayyorlash, ya'ni integratsiya samarali bo'lishi uchun o'qituvchilar inklyuziv ta'lim metodlarini bilishi kerak. Masalan, differensial ta'lim usullari, vizual materiallardan foydalanish, ko'rgazmali o'qitish, kichik bosqichlarda o'rganish. Bu yondashuv bolalarning bilimini yaxshiroq o'zlashtirishiga yordam beradi. Ota-onalar bilan hamkorlik. Integratsiya jarayonida ota-onalar ishtirokida juda muhim. Ota-onalar bolaning rivojlanish jarayonini kuzatadi. Uy sharoitida qo'shimcha mashg'ulotlar o'tkazadi. Pedagog bilan muntazam aloqada bo'ladi. Bu hamkorlik bolaning rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Maxsus metod va texnologiyalardan foydalanish. Integratsiya jarayonida quyidagi metodlar samarali hisoblanadi. O'yin orqali o'qitish, ko'rgazmali ta'lim, multimedia vositalari, sensor rivojlantiruvchi mashg'ulotlar. Bu usullar bolaning diqqatini jalb qiladi va bilimini osonroq o'zlashtirishiga yordam beradi. Aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalarni jamiyatga integratsiyalashuvi haqida ma'lumotni tinglaymiz, marhamat. Aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalarning jamiyatga integratsiyalashuvi. Bu aqliy rivojlanishda muammosi bo'lgan bolalar integratsiyasi, ya'ni ularning jamiyat va umumiy ta'lim tizimiga qo'shilishi, zamonaviy pedagogika va maxsus pedagogika hamda inklyuziv ta'limning muhim yo'nalishlaridan biri. Bu jarayon bolalarning huquqlarini ta'minlash, ularning ijtimoiylashuvini kuchaytirish va teng ta'lim olish imkoniyatlarini yaratishga qaratilgan. Pedagog olim Lev Vygotsky fikricha, bolaning rivojlanishi ko'p jihatdan uning ijtimoiy muhiti bilan bog'liq. Agar bola jamiyatdan ajralsa, uning rivojlanish imkoniyatlari cheklanadi. Shu sababli integratsiya bolaning psixologik va ijtimoiy rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Integratsiya jarayonida ularni oddiy maktab yoki jamiyatga qo'shishning o'zi yetarli emas. Bu jarayon samarali bo'lishi uchun pedagogik, psixologik va ijtimoiy choralar kompleks tarzda amalga oshirilishi kerak. Bo'ladi. Hozir metodikalarni oldin deyman. Yangi mavzuni boshlashdan oldin o'tgan mavzuyimiz, ya'ni nutqida nuqson